Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunachilari. Bugun biz Qo'qon shahrida joylashgan Zen magazinidamiz. Magazinimizdan 1100 motorlar bilan jihozlashtirilgan солярочный variantdagi sunasozlarimiz sotildi. Bu sunasozimiz haqida Hasanboy aka to'liq ma'lumot berib, narx-navolari bilan tanishtirib o'tib ketadi. Hasanboy aka, qayerlik klientlarimizga sotildi va qanchaga qilib berildi? Akalarimiz Dang'arani Oqjaridan ekan, 550 dollarga berdik. Original motor, original rama, original kundalari bilan berdik. Kundalari nechtalik bo'ldi, aka? Kundasi 150 talik bo'ldi. Sakkizta Komplektida. Крыльчатка ligi. Aha. Nimalari bor komplektida bular? Komplektida mana shu holati shlangdan tashqari hamma yo'g'i bor. Aha. Necha tonnadan suv tashlab beradi soatiga taxminan? Bu 300 tonna tashlaydi bu. 300 tonna tashlab beradi. Bundan kattaroq variantlari ham bormi do'konimizda, aka? Kattalar bor, 300 talikkacha bor. Aha. Motorlar ham alohida sotuvda bor. Sotuvda bor, hamma yo'g'i. Nimalar bor, aka, yana do'konimizda? Do'konimizda hozir mana quduqni nasoslaridan kelgan. Quduqlarga nikellarimiz bor, vaksillar. Буровой larimiz bor, mana sakkizlik, 10lik, oltiliklar. Bular 100 metr, 150 metr chuqurga tashlaydiganlarga, hali gilzani ichiga tashlaydiyu. Narx-navolari qanchadan boshlanadi? Narx-navollar 450 dollardan ketaveradi tepaga qarab. Olishga turgan Bular demak kilovatlarga quduqqa mo'ljallangan. qaraydi. Ular quduqqa, mana nikellar, Nikellar нержавейка. quduqqa. Bular quduqniki, bular ham quduqniki, faqat metraji ozgina pastroqqa bulardan beramiz, ari yo'llardan. Chunki bular kuchliroq bo'ladi. Garantiyalari qanchagacha beriladi? Garantiyalari 6 oy servis hammasiga. Доставка lari bor. Kelishilgan holatda доставка si. Bu tarafda центробежный sunasozlarimizni ko'ryapmiz. Aka, bular necha kilovatdan boshlab necha kilovatgacha? Bular endi 3 kilovatdan boshlanadi центробеж larimiz. 3 kilovatdan 22 kilovatgacha shu yerda bor. Склад imizda 75 kilovatgacha bor kattalari ham. Bular necha tonnadan tortib necha tonnagacha suv tashlaydi, aka? Ularimiz endi Eng o'sha kichkinasi. kichkinalarimiz 65 tonna suv tashlaydi soatiga. 3 Mana bu- kilovatligimiz. Ha, eng kattasichi bu? Bu 300 tonnaga yaqin tashlaydi 300 suvni. tonnaga yaqin tashlaydi. Bularni asosan nimaga olib ishlatishadi, aka? Sunasozlarni qanaqa sharoitga qo'yadi bularni? Endi mana ularni misol uchun 500 metr, 600 metr pastda suvi borlar bo'lsa, qirliklarga, balandlik joylarga, ariqda suv olib borolmaydigan joylarga shu центробеж lardan beramiz. 1 kilometr, 1 kilometr 200 largacha beryapmiz shu 22 ni ham. 1 metr, 1,5 metr напор bilan suv tashlayapti. Siz mana uni ko'rsating, mana vakuumlilarni. Bular yangilari bular. Yangiliklar, a? 30-40 metr pastdan ham tortadi bular vakuumlilar. Chuqurlikdan tortadigani bular. Tortishiga, ishlashiga garantiyalari bor, Hamma aka. yo'g'iga bor garantiya. Yana qanaqa sunasozlarimizdan kirib kelgan do'konimizga? Bu tomondan yuring, uni kichkinalardan boshlaymiz ag'dan. Глубинка lar. Suvni ichiga tashlab qo'yadigan variantlaridanmi, aka, bular? Ha, mana ular kichkinasi. 260 ming so'mdan boshlanadi. Eng arzon varianti. Eng arzoni 260 ming so'm, 370 vattligi. Uyga ishlataman degan akalarimiz uchun-da ko'p asosan bular, a? Shunaqa uyga, tovuqxonalarga ishlatiladi bu kichkinalar. 50ligi bor, 76 bor, 100 bor, 125 betka eng katta размер. Bu tomonga qaradik, mana bu yoqda 150, 200, 220 ga ishlaydiganlarimiz. 220 ga ishlaydigan. Bularda ham, aka, мыс отмотка, alyumin отмотка har xillaridan bor. Bularda alyumin отмотка lari 1 million 600 ming so'm. 150larniki. Original yaxshisini olaman desa 2 milliongacha, 2 milliondan oshiqqacha bor. Aya. Mana ularni ko'rsating, mana fermer akalarga 3 fazali 100likdan 150gacha bu yerda. 100likdan 150gacha. Bu tomonni ko'rsatsangiz 150dan 350gacha bor. Bular, aka, eng kattasi necha tonna tashlaydi, aka, bular? Eng kattasi 1000 kubagacha tashlaydi soatiga. Soatiga 1000 kuba. Drenajlarga ham qo'ysa bo'laveradi. Yo'q, bular drenajga emas, faqat kanallarga, Kanallarga. закан larga qo'yiladi, fermerlarga. Bular tashlab beruvchi. O'rnatib, ishlatib, tekshirib berishda xizmatlari Unaqa ham bor. xizmatlar ham bor, ustalarimiz bor o'zimizni. Ular bilan bog'lab qo'yamiz, olgan odamni, klientni gaplashtirib qo'yamiz, xizmatini o'zlari kelishadi, olib borib qo'yib установка larni qilib beradi. Tushunarli. Mana ularni ko'rsating mana. Chuqurligi 30 metr chuqurdan olib turib 500 metr, 600 metr, 1 kilometrgacha mana ular глубинный lar. Центробеж ni boshida ko'rsatganimizni bular глубинный lari. Shular haydaydi. Katta kanallarga tashlab qo'yadigan variantlari, aka. Katta kanallarga shular endi eng yaxshisi, uzoqroq ishlaydiganlari. Движок larni ham bitta ko'rsating, mana движок larimiz ham bor. Движок lar necha kilovatdan boshlab necha kilovatgacha bor? Движок lar 1 kilovatdan 50 kilovatgacha bor. Eng kichkinasi 1 kilovat, kattasi 50 kilovatgacha. Bo'ldi aka, tushunarli. Kimga shunaqa suv nasoslar kerak bo'ladigan bo'lsa, manzilimiz Qo'qon shahrida joylashgan Zem magazini bo'ladi. Ko'rib turganlaringdek, do'konimizda barcha turdagi suv nasoslarimizdan mavjud. Pastda nomerlarimizni qoldirib ketamiz. Aloqaga chiqib заказ beradigan bo'lsalaring, доставка lari 12 ta viloyat bo'ylab kelishilgan hollarda amalga oshiriladi. Kimga shunaqa suv nasoslar kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Kelishtirib arzon narxlarda qilib beramiz. Dehqon tanish akalar bo'ladigan bo'lsa, tashlab qo'yishni unutmaysizlar. E'tiborlaringiz uchun kattakon rahmat. Kanalga подписка bosib, kuzatib borishni davom etaverasizlar. Yangiliklarimiz hali ko'p bo'ladi.